Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Московский область larda, Moskvaga yaqin bo'lgan shaharlarda ishlab yurgan hamyurtlarimiz bizning avtobus xizmatlarimizdan foydalanib, vatanga qaytishingiz mumkin. Bemalol ekranda ko'rsatilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling va o'zingiz uchun joy yozdirib qo'ying. Российский raqamimiz +7 909 942 25 25. O'zbekiston raqamimizni ham yozib qoldirdik. Bemalol qo'ng'iroq qilib, O'zbekistondan Rossiyani juda ko'plab shaharlariga qatnayapti avtobuslarimiz, bemalol joy yozdirsalar bo'ladi. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, aziz vatandoshlar. E'tiboringlar uchun rahmat. Tanlovda adashmanglar.